بأبي وأمي أنت يا خير الورى وصلاة ربي والسلام معطرا يا خاتم الرسل الكرام محمد بالوحي والقرآن كنت مطهرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين أما بعد سيرة فانداجي نور العيون كتابة درس مزدام الترمز بز كان درس مزدا ترتنج فصل يجيب تخت جنا كامز مؤلف هيتاد لركي نشأته صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم نين اسمر لك دور لارا Yani bu yerde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin yani bu fasılda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin yaşlık davrlardan başlayıp ta peygamber bulgunca yani vahiy nazil bulgunca bugün müddetteki muhim vakiyelerde tohtabı tadı. Bu fasılını asası 5 tane noktaya bulsak bularken azı bir katar fasılını toluk okup çıkalımız ki her bir tane noktaya kısaca tohtabı tadımız inşallah. Muallif ettiler ki توفي أبوه صلى الله عليه وسلم وهو حمل نبي صلى الله عليه وسلم نين أتلاره نبي صلى الله عليه وسلم نين أنا لارن قارن خاملة دار بجان بيتة وفاتت كان يعني حال خاملة بيتة يق وفاتت كان ديبت وقيل وله شهران بعض علماء لروسة رسول الله صلى الله عليه وسلم تغلب إكي آيلي جدا وفاتت كان أتلاره دسا بعض علماء لروسة وقيل سبعة برحفتة لجدا يتكنت كان ناكين ديش كان وقيل مات أبوه وله 28 شهرا Yani bazı ulamalar nazdı da 28 aylık peyti de vefat etken atası deyişedi. 28 ay degenimiz kança 2 yılı 4 ay buladı. Yani 2 yılı 2 yaştan ötüp 2 yılı 4 ay getirilen peyti atası vefat etken degen gepler var. Lekin Allah halam ekser ulamalar nazdı da doğru rahsız. Şu hamiladar hala onası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hamiladar bugün peyti yok. Doğulmasıdan ataları alamdan göz yumgendiğimiz. O yana sahih sözge, şöyle sözge göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ataları Medine'de vefat etkenler. Ki ayetler ki وَمَاتَتْ اُمُّهُ وَهُوَ اَبْنُ اَرْبَعِ سِن۪ينَ Anaları 4 yaş yetkenlerde vefat etken. وَكِيلَ سِتِّ سَنَوَاتْ Bazı ulamalar nazdı ise Nebi sallallahu aleyhi ve sellem 6 yaş yetkenlerde, 6 yaş turgenlerde anaları vefat etken deyildi. Bana şunu sükuşlu rah deyişken ulamalar. 6 yaş yetkende vefat etken deyişedi. وَكَفَ لَهُ sallallahu aleyhi ve selleme cedduhu Abdul Muttalib Anaları hem vefat etkenden ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'ni kim kefaletine aladı? Babası Abdülmuttalib kefaletine aladı. فَلَمَّا بَلَغَ ثَمَانِيَ سِن۪ينَ وَشَهْرَيْنِ وَعَشَرَةَ اَيَّامٍ تُوْفِيَ جَدُّهُ عَبْدُلْمُطَّلِبْ فَوَلِيَهُ عَمُّهُ أَبُو طَالِبْ فَلَمَّا بَلَغَ ثَمَانِيَ سِن۪ينَ 8 yaş ki tulgen peyitte 8 yaş 2 ay ve 10 gün diyebdi. Günü geçe tayin kılıp et yaptı ki 8 yaş o 2 ay 10 gün tulgen peyitte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in babaları Abdülmuttalib hem vefat etedi. Ondan keyin feveliyehu ammuhu Ebu Talib emekleri Ebu Talib nimekledi, öz karamağı aladı deyipti. Nime üçün emeklerin arası da Ebu Talib kefil oldu. Yani Ebu Talib karamağı aldı. Ve halen ki emekler köpüdü. Hamzat ve Abdülmuttalib başka emekleri vardı. Ve hakeza Ebu Talib de özünü herzantları köp buluşuyor. Karamasından öz karamağı alış hikmetlerden bittesi Bazı ulamalar içerdi ki, çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bilen Ebu Talib, yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in ataları Abdullah bilen Ebu Talib ikilesi bitti anadan bugün deyişedi. Başka ekeler, başka emekler, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in başka emekleri başka anadan bugün deyişedi. Ama Ebu Talib bilen Abdullah ikilesi bitti, hem bitti, bir ata bir anadan bugün. Çünkü karamağa, o genç Ebu Talib bugün deyişedi, Allah'a alem. Bu birinci nokta. İkinci nokta fasıldaki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin Şam'a sefer kılışları, birinci sefer kılışları. وَلَمَّا بَلَغَ اثْنَتَيْ عَشْرَةَ سَنَةً وَشَهْرَيْنِ وَعَشَرَةَ اَيَّامٍ خَرَجَ مَا عَمِّهِ أَبِي طَالِبْ اِلَى الشَّامِ 12 yaşka turgenleri de Nebi sallallahu aleyhi ve sellem 12 yaş, 2 ay ve 10 gün diyetti. 12 yaş, 2 ay ve 10 gün turgen peyitte emeksi Ebu Talib ile Şam'a seferge çıkadı. Şam'a seferge çıkadı. فَلَمَّا بَلَغَ بُصْرَى رَآهُ بَح۪يرًا الرَّاهِبِ
bu sıra degen joyga yetib kelgan paytlarda Bahira ismli bir rahib, nasoralardan bo'lgan bir rahib nima qiladi? Ko'rib qoladi. Fa arafahu bi sifatihi, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning sifatlari bilan taniydi. Fa ja'ahu va akhadha bi yadihi, kelib qo'llaridan ushlab va qala hada rasul robbil alamin. Bu robbil alamin bo'lgan zotning payg'ambari bo'ladi. Yab'athuhullohu rahmatan lil alamin. Alloh taolo buni olamlarga rahmat qilib yuboradi. Keyin undan so'rashadi, buni qayerdan bilding deb so'rashganda nima deb javob beradi? Innakum hina aqbaltum min al-aqaba lam yabqa hajarun va la shajarun illa kharra sajidan va la yasjudan illa linabi. Chunki aytadiki, sizlar tepalikdan kelayotgan paytlaringizda biron bir tosh va na dov daraxt qolmadiki, albatta nima qildi? U bolaga sajda qildi dedi. Va la yasjudan illa linabi. Odatda bu tosh daraxtlar faqatgina payg'ambargagina sajda qiladi deydi. Ya'ni o'zlarini kitobidagi bor bo'lgan alomat bilan, sifatlar bilan mana shu payg'ambar bo'lishligini nima qiladi? Sezadi, biladi. Keyin aytadiki, va inna najiduhu fi kutubina mawsufan. Biz uni o'z kitoblarimizda sifatlangan holatda topganmiz. Va indaman taqaddamana ma'rufan, bizdan ham oldingilarda Nabiy sallallohu alayhi vasallamning xabari ma'lum. Bu narsa kitoblarda ma'lum deyapti. Summa qala li abi talib, keyin abu talibga nasihat qilib aytadiki, la in qadimta bihi shama la yaqtulannahu al-yahud. Agar Muhammad bilan Shomga boradigan bo'lsang, yahudlar qatl qiladi deb, ya'ni obormaslikni nima qiladi, maslahat beradi. Faraddahu khawfan alayhi minhum, keyin abu talib nima qiladi, shu yahudlardan qo'rqib Nabiy sallallohu alayhi vasallamni ortiga qaytaradi. Boshqa bir kishini hamroh qilib ortiga qaytarib yuboradi. Bu fasldagi ikkinchi nima nuqta. Xo'p, uchinchi nuqta Nabiy sallallohu alayhi vasallamning Shomga qilgan ikkinchi safarlari bayon qilyapti. Shayx aytibdi, muallif aytibdiki, summa kharaja sallallohu alayhi vasallam marratan thaniyatan ila Sham. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ikkinchi marotaba Shomga safarga chiqadi. Ma'a Maysarata g'ulami Khadijata radhiyallohu anha fi tijaratin laha qabla an yatazawwajaha. Bu safar Khadija radhiyallohu anhaning xizmatchisi Maysara bilan birga tijoratga chiqadi. Hali Khadija radhiyallohu anhaga uylanmasidan oldin shu Khadija onamizning tijorati bilan safarga chiqadi, Shomga safarga chiqadi. Khadija onamiz badavlat, Qurayshdagi badavlat ayollardan bo'lgan, tijorat qiladigan bo'lgan. Shu Nabiy sallallohu alayhi vasallamni boshqa tijoratchilardan ko'ra omonatdorligini ko'rib, eshitib va hokazo nima qiladi? Ularga beriladigan mablag'dan ko'ra ko'proq mablag' beraman deb taklif qiladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam qabul qilib, shu xizmatchilari Maysara bilan birga keyin safarga chiqadi. Tijorat maqsadida. Falamma qadima Sham, bu safar, Shomga qilingan ikkinchi safarda, Shomga yetib kelgan paytda, nazala tahta zilli shajaratin qariban min sawma'ati rahib. Bir rohibni, ya'ni nasoralik bir kishini ibodatxonasini yaqinidagi bir daraxtning soyasiga dam olish uchun o'tiradi. Faqala ar-rahib, ma nazala tahta hadhihi shajarati qattu illa nabiy. Shunda rohib aytadiki, bu daraxtning ostiga faqatgina payg'ambarlargina tushgan dedi. Va kana Maysaratu yaqul. Keyin Maysara aytardilarki, ya'ni qaytgandan keyin ba'zi nubuvvat alomatlarini ko'rgan bo'lib, shu haqida xabar berib, Maysara keyin aytardilarki, kanat ida kanat al-hajiratu ishtadda al-harru, endi safarda birga bo'ldi, Shomga borib qaytdi. O'sha safardagi ba'zi ko'rganlarini aytib, aytadiki, juda ham qattiq. Ida kanat al-hajira degani juda ham kunni issiq bo'lishi. Kun issiq bo'lib, issiq kuchaygan paytda deyapdi. Nazala malakan minas sama anzuruhuma yudillanihi deyapdi. Osmondan ikkita farishta tushib, nima soyalab turganini o'zim ko'rib turganman. Ya'ni ikkita farishta tushib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam soyalab turganliklarini ko'rganman dedilar. Xo'p, mana bu fasldagi ikkinchi nima? Uchinchi nuqta dedik. To'rtinchi nuqta Nabiy sallallohu alayhi vasallamni Xadija onamizga uylanishlarini bayon qilib aytibdilarki, va lamma raja'a sallallohu alayhi vasallam min safarihi zalik tazawwaja Khadijata bint Khuwaylid. Nabiy sallallohu alayhi vasallam mana shu safardan qaytganlardan keyin, Shomga qilgan ikkinchi safardan qaytganlardan keyin Khadija bint Khuwaylidga uylanadilar. Va umruhu 25 sanatan va shahrani va 10 ayyamin va qila g'ayru zalik. O'sha paytdagi yoshlari 25 yoshda bo'ladi. 25 yosh 2 oy va 10 kun bo'ladi. Va qila g'ayru zalik, undan boshqa so'zlar ham bor deyapti.
Beşinci nokta. وَلَمَّا بَلَغَ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ 35 سَنَةً شَهِدَ بُنْيَانَ الْكَعْبَةِ وَوَضَعَ الْحَجَرَ الْأَسْوَدَ بِيَدِهِ 35 yaşka yetkenler de Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ka'ba'nın kayıta kuruluşuna guvah bugenler, hazır bugenler ve Hacer el-Esved'in üst kulları bilen koygenler. Yani bu vakıya meşhur. Yani Ka'ba sel Mekke'ye sel gelip Ka'ba'nın kulap düşedigen bir halatı kip koygenden keyin Kureyşler öz aranı makılıp kelişip qaytadan qurishga nima qilishadi? Ittifoq qilishadi. Qaytadan bino qilamiz, qaytadan ko'taramiz devorini deb buzadi. Buzgan paytda ham boshida qo'rqadi. Allohning uyini buzishdan qo'rqib, birinchi bo'lib Valid ibn al-Mughira bo'lsa kerak, shu buzishga kirishadi. Buzishga kirishadi. Qarasa biron bir balo yetmagandan keyin nima qilishadi? Keyin qolganlar ham qo'shilib buzib, keyin qaytadan nima qiladi? O'z holiga nima qaytadan tiklashadi. Shu paytda hatto mushriklar ham nima deyishgan? Na biron bir harom mol aralashtirilmasin. Ribodan topilgan yoki zinodan topilgan, harom nima birovga zulm qilib harom bilan topilgan pul aralashmasin deb nima qilishadi? Pul yig'ib Ka'bani qaytadan tiklashgan paytda nafaqa yetmay qoladi. Halol nafaqa yetmay qolib, shu hozirgi Hijr Ismoil deymiz. Oy shaklida turgan Ka'bani atrofidagi oy shaklida turgan joy o'sha joy qolib ketadi. Joy qolib ketdi. Qolib ketganligi sababli o'sha nafaqa asli o'sha yerdan bo'lish kerak. Ibrohim alayhissalomni paytidagi qurilgan Ka'ba shu hududi shu yergacha bo'lgan. Lekin ular endi shu halol nafaqa yetkaza olmaganlik bois nima qilishadi? O'sha yetganicha ko'tarishadi. Shunda shu tosh qo'yadigan joyga yetganda Hajar al-Asvadni qo'yishga kelganda urush chiqaydi orada. Kim qo'yadi? Qaysi qabila qo'yadi? Chunki bu bir sharaf. Shunda kelisha olmay qolgan paytda shu eshikdan kim birinchi kirib kelsa, Makkaning eshigidan kim birinchi kirib kelsa, o'sha nima qiladi? Shuni hakam qilamiz. Shuni o'zi bir yechimni aytadi dedi. Alloh taoloni xohishi bilan Nabiy sallallohu alayhi vasallam kirib keladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam kirib keladi. Keyin yechimni ham subhanalloh Allohning tavfiqi bilan shunaqa bir yechim beradiki, har bir qabilani boshlig'i kelib bitta ridoni qo'yinglar dedi. Ustiga Hajar al-Asvadni qo'yadi Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Har bitta qabiladan boshlig'i kelib bir chetini ridoni bir chetini ushlab ko'tarsin dedi. Ko'tarilgandan keyin o'z muborak qo'llari bilan Nabiy sallallohu alayhi vasallamni o'zlari qo'yadi. Ya'ni kirib olib turib men qo'yaman demadilar boshdan bosh. Shu vaqt o'zida qabilalardan biri qolib, biri qo'yib, biri qolib, biri qo'ymasdan qolib ketmadi. Hammasi ishtirok etdi. Hamma qabiladan ishtirok etishdi. Ko'tarib olib borgandan keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam qo'ygan o'zlari bo'ldilar. Yani mana shu voqiyani aytibdilar. Demak, vodol hajar al-asvada biyadihi hajar al-asvada o'z qo'llari bilan qo'yganlar deyapti. Demak, e'tibor berilsa, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning yoshlik davrlaridan boshlab to mana 35 yoshga yetib, o'sha Ka'bani qayta qurilishiga hozir bo'lguncha o'sha nubuvvat yoshi 40 yoshdan oldingi holatgacha bo'lgan asosiy nimalarni hodisalarga, voqealarga to'xtab o'tildi. Endi hozir har bitta nuqtaga qisqacha to'xtab o'tamiz. Ha, birinchi nuqta nima dedik? Nabi sallallohu alayhi vasallamning otasi, onasi yoshliklarida vafot etdi deyilyapti. Otasi otalari necha yoshda dedik? Aslo homilador paytda, hali tug'ilmasdan vafot etgan. Onalari to'g'ri so'zga ko'ra 6 yosh deyildi. 6 yoshga yetganlarda onalari ham vafot etadi. Demak, Nabi sallallohu alayhi vasallam yetim bo'lib tug'ilganlar. Tug'ilganda yo yetim bo'lib tug'ilganlar. O'zi yetim deb kimga aytiladi? Otasi vafot etgan, balog'at yoshiga yetmagan bolaga aytiladi. O'sha shart bilan. Har qanday otasi vafot etgan kishi deyilmaydi. 70 yashar cholni ham otasi yo'q, uni yetim demaymiz. Lekin yetim bo'lish uchun balog'atga yetmagan bo'lish kerak. Otasi vafot etgan paytda balog'atga yetmagan bo'lsa, u yetim deyiladi. Yetimlikda eng yuqori darajasi bu nima? Hali tug'ilmay otasi vafot etishligi. Shuning uchun Alloh taolo ham nima dedi? Alam majidka yatiman fa'awa. Sizni yetim holatda topib, sizga boshpana bermadimi Alloh taolo? Deb ne'matini zikr qiladi. Haqiqatda yetim holatda o'sdi, hatto onasini bag'rida ko'p bo'la olmadi. Kechagi darslarimizda ham ishora qildik. Banu Sa'dga emizishga berildi. Keyin u yerda 3-4 yoshgacha qolib ketildi. Keyin shu ko'ksi yorilish hodisasidan keyin qaytib kelib, hech qancha o'tmay keyin onalari ham vafot etadi. Demak, Nabiy sallallohu alayhi vasallam yetim bo'lib o'stilar. Bundan olinadigan asosiy foyda nima? Bu nuqtadan olinadigan asosiy foyda yetimlik nima bo'lmasligi kerak?
insanı yüksek bir derecelerde yetiştiren bir tosadigen bir manelik bu masli kiri. Doğru, köpünce kişi öyleydi ki, falan çene atasının terbiyesi de bugün yakışı ferzantı, şek şüphe yok ata terbiyesi de, fakat onanın kulda kogenden göre atanın terbiyesi de buluşu gide şek şüphe yok. Lekin bu de gene buldu atasız kogenler geleceği yok de gene mas da. Hop, şu yetim bulup ösüp, lekin peygamber bulup bütün alemini Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ne makıldı? Devlet başlığı bulup, peygamber bulup ne makıldı? Dinini yetkazdı. Demek ki yetimlik ne makılması gerek kişine naumitlikle çürük koyması gerek. Hiç kaçan. Keyin kimde kefaleti öttü? Ata, anasından keyin ama babaları Abdülmuttalib'in kefaleti de bugün. Ondan keyin ise amakları Abu Talib'in kolu da bugün. Keyingi nokta, ikinci noktaya keladigan bo'lsak, Nabi sallallohu alayhi vasallamni Shomga safar qilishlari dedik. Hozir ikinci nokta bilan üçüncü noktada iki barobar, iki marta safar qilganliklari aytilyapti. 12 yoshga yetganda bir marta safar qilgan Abu Talib bilan, keyin yana Xadisha radhiyallohu anhoni xizmatchisi bilan Maysara bilan birga yana bir safarga chiqqan deyshadi. Nabi sallallohu alayhi vasallamning nubuvvatdan oldin, payg'ambar bo'lishidan oldin bor yo'g'i 3 marta safar qilganliklari ma'lum deyishadi ulamolar. 2 marta Shomga safar qilganliklari, 1 marta onalari bilan Madinaga safar qilganliklari. Otalarining vafotidan keyin shu Madinaga borib, qaytishda keyin vafot etadi-yu onalari. O'sha safarda Madinaga safar qilgan, demak 3 marta bor yo'g'i safar qilganliklari ma'lum deyishadi. Tushunalgan? Demak, biri yoshlik paytida bo'lgan, onasi bilan birga Madinaga safar qilgan. İkinci safarı bana bu Şam'a bugün safar bugün. Abu Talib bilen bugün safar. Xo'p, Abu Talib bilen bugün birinci Şam'a bugün safarı keladigan bo'lsak, hozir bu yerda nima deyildi? Bahira rahib ko'rib sifati bilen tanidi deyildi. Demek, bundan olinadigan fayda ahli kitoblarini, nasoralarini, yahudlarini kitobida Rasulullohning zikri kelgan. Agar ki bular hozir buni o'zgartirib, boshqa qilib, buni tan olmasa ham, lekin bu narsa zikri kelgan. Yani hazır ki kıssa hem şu derslerden dalalet kıladı. Demek ki özlerinin kitabları da ben şu derslerden aitilgenliği için tanıdı. Bahir al-Rahib. Ama hazır ki bunu yaşarış hareket kıladı. Çünkü Allah Teala'nın özü فَوَيْرُ لِلَّذ۪ينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابِ بِاَيْد۪يهِمْ ثُمَّ يَكُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Yani öz kulları bilen kitabda yazıp durup Allah'ın huzurundan diyedigenlerine Allah Teala'dan vel bulsun degen. Demek bunlar özgertirişken hazır giler. Haşirişken hareket edilir. Şimdi yani bazı bir nuskalarda var bu narsa. Hali geçe bazı bir nuskalarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hakiki peygamberliği var. Yahudlar bunu bilişerdi öz kitaplarda. Çünkü fakat kendi Araplardan çıkan üçün de makilişte haset kılıp ilgeçişmedi. Lakin bu narsa kitabı da var ligi, hak peygamber ikenliği de bir deliyle deyildi. Ki bana bu seferdeki yana bitti. Bugün hadisaya tohtap etsek neme deyildi? Kayırdan bildiğin bunu peygamber ekanligini deganda sizlar tepalikdan kelgan paytinglarda biror bir tosh qolmadiki yoki dov daraxt qolmadiki illo sajda qildi. U faqat payg'ambarlarga sajda qiladi deyildi. Xo'p, shu yerda savol tug'iladi. Qanday Allohdan boshqaga sajda qilinadi degan savol tug'iladi. Aytiladiki, bu sajda tahiyya sajdasi. Shunchaki qaysi bobdan agar ya'ni qissa mana shu hodisa sabit bo'lgan bo'lsa, bu qaysi bobdan deyiladi? Salom bobidan bo'lgan, tahiyya bobidan bo'lgan sajda deyiladi. Birinchidan bu yerda joni bor bo'lgan narsa sajda qilmayapti. Daraxtni va toshlarni sajdasi deyapti. Buni sajda qilishlari kayfiyati Allohga ma'lum. Sajda qilish kayfiyati Allohga ma'lum deymiz va bu sajda ibodat sajdasi emas. Ibodat Allohdan boshqaga bo'lmaydi. Ibodat Allohdan boshqaga sarflab bo'lmaydi hech qachon. Lekin bu yerda salom berish xuddi oldingi shariatlarda bu narsa bor edi. Bizning shariatimizda esa bu narsa nasx qilindi. Xuddi Yusuf alayhisalomni aka-ukalari ota-onalari oldiga kirib kelgan paytda Misrda nima qilishdi va xorru lahu sujjada nima sajda qilishdi. Bu salomlashish bobidan bo'lgan, o'sha paytdagi urf-odat bo'lgan. Hozirgacha mana Hindistonda masalan onasini hurmat sifatidan sajda qilgandek bo'lib salomlashgan paytda oyog'iga yiqiladi sajda qilgan ko'rinishida. Bu odat bo'lgan, lekin bu harom shariatimizda. Bizning shariatimizda agarki ibodat ma'nosida bo'lmasa ham bu narsa harom. Yoki ruku qilish, sajda qilish, mana bu Allohdan boshqaga bo'lsa bu aniq shirk. Lekin Allohdan boshqaga bo'lmasa, hurmat niyatida bo'lsa ham bu narsa harom. Nafaqat sajda qilish, hatto nima qilish harom deymiz? Engashishni o'zi harom. Chunki mana kelin salom deydi o'zimizda,
kaynanasiga, kaynatasiga kelin masalan birinchi yangi kelin bo'lib tushgan paytda salom berishi. Bu narsa harom shariatda. Nimaga? Shirk demaymiz. Nimaga shirk? Ba'zilar shu yerda to'g'ri tushunmaydi. Bo'ldi, bu shirk amal qilyapti dedi. Shirk emas, bu ibodat qilaman deb sajda qilyapgan yo'q, yoki ruku qilyapgan yo'q. Maqsad hurmat bobidan qilyapti-yu, lekin shu narsa bizda qaytarilgan. Shariatimizda bütün shirkni oldini olishlik uchun qaytarilgan. Bu narsa. Xullas, mana shu narsani to'g'ri tushunish kerak. Bu yerda sajdadan maqsad ibodat sajdasi emas. Ibodat sajdasi emas. Endi qissani o'ziga keladigan bo'lsak, qissa Bahira rohibning qissasi sobitmi, sobit emasmi? Ulamolar nazdida ancha ixtilof bor. Ba'zi ulamolar sahih dedi, ba'zi ulamolar zaifga chiqarishadi. Bu sahih emas bu qissa dedi. Nima bo'lganda ham o'rta so'z, vallohu alam, umumiy suratda qissa sobit, lekin tafsilotlarining ichida sobit bo'lmagan hodisalar bor dedi. Tafsilotlarining ichida Abu Bakr bilan Bilol bor degan ba'zi bir rivoyatlarda keladi. O paytda nima qilinmagan deyishadi. Abu Bakr bilan Bilolning zikri juda ham munkar. O hodisada Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu yoshida 12 yosh paytida Bilol radhiyallohu anhu u yerda nima qiladi? U Bilol Abu Bakr radhiyallohu anhu ozod qilishlari keyin bo'lgan bu narsa. Va hokazo mana bu qissadagi joylari sobit emas deyishadi ulamolar. Keyingi nuqta, 3-chi nuqtada Nabiy sallallohu alayhi vasallamni Shomga ikkinchi safar, Shomga qilgan ikkinchi safarlari bayon qilinyapti. Bu yerda Xadicha onamizni shu xizmatchisi g'ulomi Maysaro bilan birga chiqqanliklari aytilyapti. Xo'p, bu nuqtadan olinadigan foydalar birinchidan e'tibor berilsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam demak nima qilgan ekanlar? Tijorat qilgan ekanlar. Tijorat qilgan ekanlar va bundan boshqa xabarlarda ham keladi, hadislarda, rivoyatlarda keladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ahli Makkani nima qo'ylarini boqqanliklari, bir qancha evaz, bir qancha haq evaziga qo'y boqqanliklari kelgan. Mana bu yerda tijorat qilganliklari kelgan. Demak, bundan asosiy olinadigan foyda kishi doim nima birovga iloji boricha qaram bo'lmaslik kerak. Birovga qaram bo'lmaslik kerak. Ya'ni o'zini o'zi bo'lib ham da'vatchilar, masalan, va hokazo bular birovga qaram bo'lmaslik kerak iloji boricha deyiladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam nima deganlar? Inna atyaba ma akaltum min kasbikum. Sizlarning eng afzal halol yegan narsalar bu nima? O'z kasbingizlar, o'z qo'llaring bilan kasb topgan narsalar deyilgan. O'z qo'llaring bilan kasb topgan narsalar va inna auladakum min kasbikum degan. Endi bu bilan nimani solishtiravering? Ba'zi bir kishilarni din ilmini, Qur'onni yoki shariat ilmini pul topish maqsadida o'qiganlarni endi ko'rasiz. Hozir bu iloji boricha o'zini birovga qaram bo'lib qolmasin deyilgan narsa, masalan, siz so'ramagan holatda, kutmagan holatda bir joydan kelsa muammo yo'q. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Umar radhiyallohu anhu ga aytgandek, nima qilinadi? Uni olib ishlataverasiz. Uni olishdan bosh tortmaysiz. O'zingiz kutmagan holatda, so'ramagan holatda kelsa. Lekin kelmasa nima qilmang? Birovning qo'liga nima qilmaslik kerak? Uni qo'ldagi narsani umid qilib boshqa o'tirmaslik kerak. Inson doim o'ziga o'zi mustaqil nima qilishga harakat qilish kerak. Aytmoqchi bo'lganim, hozir bu bilan endi nimani solishtiring? Ba'zilarni o'sha shariat ilmini nimaga vasila qilmoqchi bo'ladi? Dunyo topishga vasila qilmoqchi bo'ladi. Qarasa, ish topish qiyin. Shu to'rtta sura o'rgansa, nima qilsa, janoza o'qib yoki bo'lmasa etbetga, marakaga borib Qur'on o'qib bersam, nikoh o'qib bersam, janoza o'qib bersam pul kelar ekan desa, mana bu endi nima qilib olish bo'ladi? Dinni dunyoga vasila qilib olish bo'ladi. Dinni dunyoga vasila qilib olish bo'ladi, bu endi oxiratda mahrum bo'ladi. Demak, iloji boricha o'ziga nima birovga nima bo'lib qolmaslik kerak, qaram bo'lib qolmaslik harakat qilish kerak. Shunda haqni ham nima qila biladi? Qo'rqmasdan ayta biladi. Haqni qo'rqmasdan ayta biladi. Chunki o'zimizdagi maqolga ko'ra yegan og'iz uyalar deydi. Birovdan masalan olgan bo'lsangiz, ertaga kuni fatvo berishda ham, boshqada ham nima qilasiz? Keyin iloji yo'q, o'shanga muvofiq nafsiga yoqadigan fatvoni topib berishga harakat qilinadi va buni voqelikda ko'ramiz ham. Etbetdan masalan maosh olib boshqa qilayotganlar kerak fatvoni kerakicha nima qilib beradi keyin? Xohlagancha Alloh saqlasin, birovlarni nafsiga qarab, xohishiga qarab chiqarib yuraveradi Allohdan qo'rqmasdan. Xo'p, keyin aytilyaptiki, mana bu hodisadan olinadigan yana bitta foyda Xadicha onamizni tijoratiga chiqdi deyilyapti. Ulamolar aytishadiki, bu tijoratni turi o'sha muzoraba turi bo'lgan deyishadi. Muzoraba savdosi. Ya'ni Oysha onamizdan pul olib, ya'ni pul Xadicha onamizdan, mehnat kimdan? Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan bo'lyapti.
muzaraba haqida shundan boshqa dalil yo'q deyshadi ulamolar. Ya'ni biron bir ochiq dalil kelmagan deyshadi. Illo mana shu Nabiy sallallohu alayhi vasallamni o'sha nubuvvatdan oldin shu muzaraba bilan shu nima shug'ullangan bo'lganliklari, muzaraba savdosini qilgan bo'lganliklari kelgan. Xolos, ya'ni o'sha paytda bor bo'lgan savdo bo'lgan va iqror qilingan, men inkor qilinmagan. Mana shundan boshqa dalil yo'q deyshadi. Shuning uchun muzarabani ahkomlari haqiqatda o'zi odatda bu juda ham ko'p savollar tushadi hozirgi kunimizda ham muzaraba haqida. Shuncha xato berishga odam qo'rqadi. Nimaga? Chunki alohida dalillar kam. Yo'q deyarli. Aslo sobit ekanligiga, joizligiga mana shundan boshqa dalil yo'q deyshadi ulamolar. İcma, ulamalar icma qilishgan deydi shu. Ya'ni ulamolarning icmosi bor joiz ekanligiga. Lekin icma tayangan dalil nima? Mana shu dalil deyishadi ba'zi ulamolar. Xo'p, keyingi 4-chi nuqta Nabiy sallallohu alayhi vasallamni Xadicha onamizga uylanishlari xabar berildi, aytildi. Xadicha onamizga uylanishlari aytildi. Bu o'sha safardan qaytgandan keyin deyildi. Safardan qaytgandan keyin Maysara safarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birga bo'lib, inson safarda yanada bilinadi. Axloqlari va hokazo ko'rib, bo'lgan narsalarni Xadicha onamizga kelib aytib bergandan keyin, Xadicha onamizni o'zlari keyin nima qiladi? Sovchi qo'yadi. Xadicha onamizni o'zlari sovchi qo'yadi deydi ba'zi kitoblarda, nima deyshadi? Dugonasi Nafisa ismli dugonasiga aytgan, u keyin kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytgan deyshadi. Xullas, nima bo'lganda ham taklif Xadicha onamizni o'zidan bo'lgan. Demak, bundan olinadigan eng katta foyda bu o'zi to'g'ri, odatda yigitlar nima bo'ladi, sovchi bo'lib boradi. Lekin gohida masalan ayolni o'zi taklif qilishi yoki qizni yoki ayolni otasi kelib taklif qilishi, bunda hech qanaqa nima yo'q, muammo yo'q, ayb yo'q, bu narsa ayb narsa emas. Umar radhiyallohu anhu qizlari Hafsani kelib Abu Bakrga taklif qilmadilarmi? Abu Bakrga taklif qilganlar, Usmonga taklif qilganlar, keyin oxir Nabiy sallallohu alayhi vasallamga nasib qildi masalan. Nima bo'lganda ham mana bu haqiqatda qaranglar, bu masalan gohida ba'zi otalar bu narsadan uyaladi. Gohida otalar bu narsadan uyaladi. Lekin ulamolar aytishganki, qiz chiqarish, qizingizni birovga berishlik xuddi uni qul qilib berish deyishadi. Shuning uchun qizingizni kimga qul qilayotganingizga qarab qo'ying degan. Qizingizni kimga qul qilayotganingizga qarab qo'ying degan. To'g'ri, siz endi modomiki bir solih, taqvodor bir yigit ko'rgan bo'lsa, masalan, qizini otasi borib shu o'zi nimasini qilib borib, masalan, gaplashib boshqa qilishligida hech qanaqa bitta ayb yo'q. Balki shu narsaga shoshilish kerak va hokazo. Bunda turgan hech qanday nima yo'q deyiladi. Keyin yana bitta nuqta, yana bitta foyda shu yerda. Yosh qanchada deyilyapti? 25 ta bo'lgan. Osha nimani yoshlarichi? Xadicha onamizning yoshlari 40 ta bo'lgan deyishadi. Mashhur rivoyat shu. Ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallam uylangan paytda 25 yoshda bo'lgan, Xadicha onamiz 40 yoshda bo'lgan deyiladi. Oqila g'ayru zalik deyapti. Lekin bundan boshqa nima so'zlar ham bor deyilyapti. Bundan boshqa so'zlar borligi ko'proq Xadicha onamizning yoshlari qanchada bo'lganligida xilof bor. 28 yoshda bo'lgan degan rivoyatlar bor. Ya'ni Xadicha onamiz 28 yoshda bo'lgan, 40 yoshda emas degan rivoyat ham bor. Bu rivoyat hokimni mustadrakida keladi. Hozir nassini o'qiyman. Hokimni mustadrakida keladi. Muhammad ibn Ishaqdan rivoyat qilinadi. Ya'ni hokim sanadi bilan Muhammad ibn Ishaqdan rivoyat qiladi. Anna Aba Talib va Khadija bint Khuwaylid halaka fi amin wahid. Abu Talib bilan Khadija bir yilda vafot etadi. Va zalika qabla muhajirin Nabiy sallallohu alayhi vasallam ila al-Madina bi 3 sinin. Nabiy sallallohu alayhi vasallamni hijrat Madinaga hijrat qilishlaridan 3 yil oldin. Va dufinat Khadija bil Hajun. Khadija Hajun degan qabristonga dafn qilinadi va nazala fi qabriha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Qabrlariga tushadi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dafn qilgan paytda va kana laha yawma tazawwajaha 28 sana manash. Va kana laha yawma tazawwajaha 28 sana. Ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallam Xadicha onamizga uylangan paytlarda 28 yoshda bo'lgan Xadicha onamiz deyilyapti. Va ba'zi ulamolar mana shu so'zni kuchliroq, agarki 40 yoshda nima qilgan uylanganliklari mashhur bo'lsa ham, Alloh alam ham sanad jihatdan kuchliroq bu deyishadi, ham voqelikka to'g'ri keladigan shu deyishadi, 28 yoshda bo'lganligi deyishadi. Chunki hamma farzandi Xadicha onamizdan bo'lgan.
6 farzand ko'rgan. 40 yoshdan keyin g'oliban 45 yoshda yoki boshqa yoshda nima odatda nima to'xtaydigan payt bo'ladi. Demek şu 28 yaşta bu genlikleri kuşlara deyişedi bazı ustazlarımız. Vallahi halim, şimdi bu ne bu gendem? Ulamaların nezdeyi hilafli mesele. Lekin şu 28 yaşta bu genlikleri kuşlara deyişken ayrı ustazlarımız. Lekin bundan alınadığın asasi fayda ne? Ne bu gendem? Hem ha 28 yaşta bulsun, ha 40 yaşta bulsun. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem özden göre yaşı kattarah bu gen ayalga uylanışlı giden ne düşünüldü? Oturgen yigitler gibi tek işli köprak bu. Demek daim yaşıya karamaslı kereyken. Daim yaşıya karamaslı kereyken. Yaş kette bu sehem asasi nersenim edi. Dini de, ahlakı da. Ne fakat yaş ketteligi. Hop Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem yaş ketteni aldı. Hem Hadice bin Tuhayl bunu aldı. Neşte irge tekken bugün. İkide irge tekken bugün. İkkele turmuşu hem vafat etkenden keyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem getirgeyken bugün. Yani farzandı bugün. Her bittesinden bitteden farzandı bugün kamıda. Ve yana nima Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hali birinci marta uylanayotgan paytda bo'lgan. Demek şimdi o'ylab qarasangiz, hozirgi nima bilan olib qarasangiz, illoki bo'yda yigitmi, qiz olmasa bo'lmaydi. Mesela şu narsa bo'lib qolgan. Mabodo qiz bo'lmagan, masalan, turmush qurgan ayolni olib qolsa, qiz bo'lmasa ham opti yoki paloncha bo'pti, mesela shuna gaplar. Demek asosiy nimada? Dinida. O narsaga qaralmaydi. Hozir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birinchi bo'lib uylanyapti. Ham yoshi katta. Agar 40 yoshda desek, 15 yosh katta, 28 yoshda bo'ldi desek, 3 yosh katta. Ikkita turmushdan chiqqan bo'lishiga qaramasdan, lekin nima qildilar? Dindor bo'lganligi uchun shuni tanladilar. Haqiqatda buni samarasini ko'rdi. Haqiqatda samarasini ko'rdi. Ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallamga moli bilan ham yordam berdi, o'zi ham moli bilan ham doim da'vat qilishida nima bo'ldi? Ko'makdosh bo'ldi. Ko'makdosh bo'lganlar Xadisha onamiz. Ko'makdosh bo'lganlar. Hayotlik davrida biror bir boshqa ayolga uylanmadilar. Hatto vafot etgan yili Amul Huzn deb ataldi. Shundaymi? Ya'ni qayg'u yili deb ataldi. Abu Talib bilan kim hali keladi? Keyingi nimada? Abu Talib bilan nima vafot etgan yili Amul Huzn deb ataldi. Demak, tanlagan paytda doim dindorga qarash kerak. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ham nima dedilar? Fazfar bizati din talibati yadak dedilar. Baraka topkur dindorini qo'lga kiritgin dedilar. Aslida o'sha jamoli uchun, hasabi uchun, nasabi uchun, dunyosi uchun, dini uchun to'rtta narsa uchun nikohlaniladi ayollar, lekin fazfar bizati din birinchi o'rinda nima? Dindori bo'lsin deyildi. Oxirgi nuqta nima deyildi? 35 yoshga yetganda nima qilindi? Ka'bani qaytadan tiklash, qaytadan bino qilish hodisasiga guvoh bo'lganlar Nabiy sallallohu alayhi vasallam va Hajar al-Asvadni o'z qo'llari bilan qo'ygan deyildi. Endi bu hodisani qisqacha aytib o'tdik darsimizning boshida. Lekin bundan olinadigan bitta foyda mushriklarning bitta qilgan xatosi shu yerda nima edi? Eshikdan kim kirib kelsa o'sha nima hakam qilamiz dedi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. To'y Alloh taolaning xohishi bilan Rasululloh bo'pti. Rasulullohdan boshqasi bo'lgandachi? Demak, doim bir masalada kelisholmay qolsangiz, kim to'g'ri kelsa shuni hakam qilavermang. Sallasi bor odamni uchratib qolsak bo'ldi. Birinchi soqollikni uchratsak, o'shandan so'raymiz. Sallasi bor odamni ko'rib qolsak yo do'ppisi bor bo'lsa, o'shandan so'raymiz, bo'lmaydi u. Nima? O'sha ahl bo'lgan odamni borib nima qilish kerak? Oldiga borib, o'shani hakam qilish kerak. Mabodo yecha olmasangiz, Allohning kitobi, Rasulullohning sunnatiga tayanib ish beradigan bir hakamni topish kerak. Duch kelgan odam, to'g'ri kelgan odam haqiqatda u narsani o'zimiz mana Madinada yurgan paytimizda ham uchrardik. O'tirib dars qilib o'tirsak, shu kitob qo'lda bor ekan deb turib so'raveradi. Masalan, o'tib ketarmaydigan odam ham bir narsa bo'lib qolsa, kelib so'raydi. To'g'ri, endi u ham masalan talib ilm deb so'rayotgan chiqar. Talib ilmni boshlang'ichi bor, boshqasi bor. O'sha yerda bilsangiz, aytasiz. Ba'zilar bilmasa ham aytaveradi-da. Ha desa, shayx bo'lib qolgan deydi, haramda mendan kelib so'rayapti deydi. Biladim, bilmaydim, keyin javob beraveradi. Mana shu narsa bo'lmasligi kerak. Lekin Allohning xohishi bilan alhamdulillah Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima qilgan? Alloh taolo shu nasib qilgan. Shu yerda to'xtaymiz. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.